Faqat sharoitimizni yomonlab, ovsiningga o'zingni zo'r qilib ko'rsatma, tushundingmi? Yaxshimisiz? Voy, havoni qarang, isib ketganini. Voy, bu nima bo'pti? Bizning uyimizda konditsioner ham yo'q, bundan ham suv pishib ketganmi? Voy, uyingiz issiqligi nima bo'pti? Bizning uyda пылесос ham yo'q, supurgida supuraman. Voy, biznikida supurgi ham yo'q, qo'limni qo'llab gilamga ishqalab tozalayman. Voy, bu nima bo'pti? Bizning uyda холодильник ham yo'q. Ovqatni bankaga solib, vannaga suv to'ldirib solib qo'yaman. Biznikida vanna ham yo'q. Bizning uyda televizor ham yo'q. Biznikida gaz plita ham yo'q. Shunga shunchami? Biznikida dazmol ham yo'q. Bizda suv o'chgan. Biznikida свет o'chgan. Man qiyroq sharoitda. Bo'ldi qillaring. Unim yo'q, холодильник im yo'q deyishni. Men yo'lini bilaman. Top qo'ydim. Yurlaring men bilan. Turing. Turing. Bozorda ham bunaqa narxlar bo'lmasa kerak. Bizda mazza qiladigan kunlar keldi. Ideyada kam tok iste'mol qiladigan texnikalarga aksiya boshlangan. Faqat 5 kun. 28 maydan 1 iyungacha Ideyada texnikalarni 12 oyga zo'r narxlarda olsa bo'ladi. Hamma funksiyasi bor 32 tali smart televizori 999 ming so'm. Agar 12 oyga bo'lib to'lashga olsanglar, 83 250 so'mdan tushadi. 12 talik Arctic konditsioner 415 833 so'mdan. Katta Clio холодильник i 241 583 so'mdan 12 oyga. Premier 6 kilolik kir yuvish mashinasi oyiga 249 917 so'mdan 12 oyga. Zo'r ekan, a? Да. Mana bu Ferre gaz plitasi oyiga 166 583 so'mdan ekan. Ovoringlar shuni. Hech qanday to'lovlar yo'q. Ortiqcha foizlar yo'q. Kafil kerak emas. Undan tashqari mana холодильник olsang, konditsioner qo'shib berishadi. Konditsioner olsang, холодильник qo'shib berishadi. Xullas, 1+1 aksiyasi bo'lyapti-da. Bu Ideyani Maksim Gorkiydagi filiali, lekin ushbu aksiya O'zbekistondagi barcha Ideyani hamma do'konda bo'lib o'tadi. Olinglar endi. Oling o'sin. Olganimiz bilan babu uyimiz kvartira-yu. Voy, зато kvartira bo'lsa ham bor ekan-u, bizda qarindoshlarnikida yashaymiz, bilasiz-ku. Bizning ahvolimiz sizlarnikidan yomon. Hech san kvartiraga to'lashga pulinglar bor ekan. Voy, endi shu yerimni pulini Mani sharoitimga siz Menga qaraysiz, Hey now, you're an all-star.